Qoraqalpog'iston Respublikasida aholining osoyishtaligini saqlash, huquq buzarlik va jinoyatchilikning oldini olish bo'yicha dolzarb 40 kunlik tezkor profilaktik tadbirlar o'tkazilmoqda. O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirining tegishli buyrug'i asosida Qoraqalpog'iston Respublikasi hududida prezident archasi, yangi yil bayramiga tayyorgarlik ko'rish va bayram tadbirlarini o'tkazish jarayonida jamoat tartibini saqlash, fuqarolarning xavfsizligini ta'minlash, huquqbuzarliklar va jinoyatchilikning oldini olish bo'yicha ishlarni natijali tashkil etish maqsadida joriy yilning 20-noyabrdan 31-dekabr kuniga qadar respublikamiz bo'ylab xavfsiz hudud, dolzarb 40 kunlik tezkor profilaktik tadbirlar tashkillashtirilmoqda. Qoraqalpog'iston Respublikasi Ichki ishlar vaziri Nukus shahri Ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasining 1-sonli Ichki ishlar bo'limiga qarashli hududlarning faoliyati bilan tanishdi. Nukus shahri Navbahor mahalla fuqarolar yig'inida jinoyatchilikning oldini olish borasidagi amalga oshirilgan ishlarni ham ko'zdan kechirdi. Shuningdek, mas'ullar tomonidan mahalla hududidagi yuridik texnikum yotoqxonasiga borib, u yerdagi o'quvchi yoshlar bilan uchrashib, profilaktik suhbatlar o'tkazildi. Shundan so'ng ular Nukus shahri ko'chalarida xizmat olib borayotgan yo'l patrul xizmati inspektorlari bilan xizmat paytida fuqarolar bilan xushmuomalada bo'lish, bundan tashqari ko'chalarda yo'l transport hodisalarining oldini olish va qoidabuzarliklar qilgan haydovchilarga o'z vaqtida ma'muriy bayonnomalar rasmiylashtirish bo'yicha topshiriqlar berishdi. Shu bilan birga fuqarolar ko'p yig'iladigan jamoatchilik joylarida video kuzatuv kameralarini ko'zdan kechirishdi. Nukus dehqon bozoridagi oziq-ovqat mahsulotlari narxini asossiz oshirish holatlarini oldini olish borasidagi ishlarni ham o'rganishdi.